Aynan şu xonanda Munisa Rizayeva bilan birga jamyonlashgan. O'g'lingiz uydami? Chiqarchi o'g'lingiz, chaqiringchi. Biroz aytib qo'yingizmi, ona? Nima qiladi? Nima deb ketasan, bo'ladi? Kelsinlar, keling. Siz kimdir tiqilsiz, sizga yoqadimi? Keling, keling, keling mehmonga deyman. Nega olyapsiz? Yomon narsalaringiz bormi deyman? Yo'q, yomon narsalar yo'q. Va mashina endi ochishar. Yosh bolaga banni xalat balo bormi? Sizni chiqarib yordingiz hozir. Paket ichida nima bor ekan, yoping. Nega nima bor? Qo'limni sindirsiz sal qoldi. Balo yo'q. Va endi shuni lekin Bu kimi kırlar? Bu kiremezsin. Siz saçkılarsın bu. Lekin sizge şu Muniz'e bir arka verdi. Tan olayım. Kok joyga qo'l yetadigan Muniz. İcat ne zor ketayotgan Muniz. Hamma taraflar Muniz. Şuan çok hazır. Değil mi? Ben hayajonlar ketaman. Siz yomon savollar beryapsiz çünkü. Yaxshi savol götürmeyi. Oyog'im turmayapti. Yaxshi savol götamiz. Gapirganmi? Bo'tdi lekin tisharta chirib ketgan narsalar bo'ladi. Ayo, chirib ketmagan. Bu hozir ko'proqdi hamma yoq. Ko'proqdi bo'lar edi, bo'lar edi. Chiqib ketishdan so'ng. Altta dezodorantlar. Kirishini osh bo'ladi, mayli, osh bo'ladi. Voy, lavash qolib ketdi-ku kecha o'rnini boshini. Nafsiz yomon. Qornim ochib ketib toqat bermayapsiz-ku. Voy, mana nima? Men rozi bo'lmaganimdan keyin chiqib qolasiz. Bunda qarang kameraga. Sevganingiz bormi? Yo'q. Onu kopmaz. Vay, şimdi tuvaleti yam açayım. Vay, şurmanda. Tuvaleti yam, koruyam. Vay, spalini bu, takla kuvat. O'zimni chaqirarmiz. Bir o'zimni bes kamera, men faqat kamera. Uyda odam bor. Ha shuni ichi chichib olganman, ko'rdingmi? 4x bor-ku, ko'chib boradigan. Nega ismini sotdimi? Vay. Biz bugun yana bir xonandanga bostirib keldik. Aynan shu xonanda Munisa Rizayeva bilan birga janjallashgan. Nima uchun janjallashgan? Qanaqa janjallashgan? Hamcha o'zingiz bilsangiz kerak. Hozir biz ularni qidirib topamiz. Ketdim kamera. Mana hozirda kimdir asal siz deyapti. Rahmat, rahmat. Asal deb aytdi. Endi biz soz qidirib topamiz. Sizikiga. Sizikiga nechinchi tarz turasiz? 2 mi? Bo'ldi hozir. Hozir hammaniga hayti kiramiz. Bugun endi hayit. Choy poy ichib ketamiz, kelinlar kirib. Said Ahmad ham qolib ketdi. Juda ham zo'r ekan bu yerdagi domdagilar. Mana yaxshi ko'rishar ekan. Nima qilamiz endi kiramiz? Choy poy ichib chiqamiz. Ikkinchi tarzga chiqamizmi? Qani, qaysi biri? Kim sizni chaqirdi ikkinchi tarzda? Kim sizni chaqirdi? Sizlar ongida chaqirdim sizni? So'rachi, oyis chaqirdingizmi degan? Ikkinchi tarzga chiqindilar-ku kena ham. Yo'q. Qayerda edi? Siz chaqirdingizmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kamera ishlayapti. Siz chaqirdingizmi mehmonga? Yo'q, yo'q, o'zim chaqirdim. Chaqirdingizmi? Mana keldik sizlarga bostirib, ha? Nega? Sizlarga mehmonga? Nega? O'zi chaqirdingiz-ku. Kelin bormi, yigit kelin? Assalomu alaykum. Yettinchi tarzda. A, yo'q-ku. Sizlar yo'qmi? Yo'q-da. Siz o'zingiz kelin. Ayo, asli kelasmi ki kelin? 7-etajimizga kelin tushgan. Bo'ldi, bo'ldi, kelin ko'rgan chiqamiz. Bo'ldi, xo'p, choy tayyorlab turasizmi, pichoq bastirib? Orasini qo'yamiz. Xo'p, bo'ldi. Sağ bo'ling. Xo'p. Ketdik endi ertaga. Shunaqa bo'lasiz. Kiring. Va nihoyat biz yetib keldik. Qattandir ovoz kelyapti. Odam o'z kelyapti ekan. Hozir ko'ramiz qayerdan o'z kelyotganini. Tushib ketmay yana. Bu yerdan kelyapti. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tinchsiz, sizlar yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Lazizamisiz? Ha, bir kelyapti qo'y sizdanmi? Keling, chiqib kelinga boraylik-ku. Qo'y, ba'zilar yaxshi. Siz tuzuvchi shuncha keltirdi. Rahmatingiz yaxshi. O'g'lingiz uydami? Chiqarchi o'g'lingiz, chaqiringchi. Saylarman, lazizim. Lazizim. Oy, ustozlar chaqirdi-da mehmonga, maqtdi. Biroz aytib qo'yingizmi, ona? Nima qiladi? Nima deb ketasan, bola? Kelsinlar, keling. Kiravering. Rosa xursand bo'ldim, keling. Mana kimniki bu? Keling, keling. Siznikimi, Said Ahmad? Mana kimniki? Yaxshi kelasiz. Keling. Sig'maysizmi? Yo'q, sig'ishtirmayman. Ha, yaxshi yuribsizmi? Charchamayapsizmi? Kiring. Moskvadan yaxshi keldingizmi? Rahmat.
charchamasdan. Yaxshi, rahmat. Maqvat o'tinglar, bolda bilan. Tashkil to'slam. Qat kirib ketsa. Shu Moskvaga o'zbekcha shular. Bir ko'rib chiqsak ma'lum xonasi. Keling. Bir og'iz aytmasiz, ya, oyi. Yo, unda emas, oyi. Assalomu alaykum, yaxshi tushunmisizlar? Bular kim? Bu Firdavs ukam. Radnoymi? Radnoy deb qo'ygan. Ha, radnoy deb qo'ygan. Yaxshi inson. Ha, bularchi? Bu Shohrux. Bilamki. Hamisha oldimda. Ko'tarmagan paytimda. Yana bitta o'rtog'iz bo'lardi-ku, ha, sizdami? Biz bilan sumka chiqqan paytingiz. Sardor. Ha, qara. Yo'q, ukam. Yo'q, hozir chirchiqda. Ha, men sumka qo'yib tursam bo'ladimi? O'g'irlab qo'ymaysizmi shu pullarimni? Milliard dollarim bor. Yo'q. Yetib oldingda hali o'yinda. Narsam o'rgatishmagan. Ha, yaxshi, bemalol qo'yib qo'ysam bo'ladi ekan. Men bitta qanaqchalar ham chal bering, chut ko'raylik. Chal. Chal bilasizmi? Bilmaysizmi? Men chalolmayman buni. Voy, men chalishni bilasiz o'tiraman. Yo'q, men faqat ichishim. Ashla ichib bilasiz. Mayli, bitta ichib ashla. Hozircha baland ovozda baqiryapsiz. Zirt petitsiya qo'yotdik-da hozir. O'shanga jahlim chiqib ketayotgan narsa, eng yoqmaydigan narsa san'atkor. Misol uchun o'zingiz songa qo'yotgan paytingiz kimdir tiqilsa, siz yo'q edim. Keling, keling, mehmonga deyman. Sizniki ashla emas-da, chunki bizaniki ashla. Ashla ketayotgan. Bu kim machkiga? Siznikimi? Firaniki. Kim aka? Ha, siznikimi birdan hisob qo'ying. Bo'lmasa uxlataladi hozir bu ham. Bu o'zi kimning xonasi? Asl sizning xonangiz-a? Siz turgan joy bu. Bu mani xonam, men shu yerda katta bo'lganman, Sergelida. Shu adresni ham aytib qo'ying. 5-podes, Sergeli 8-etaj. Do'stlikka, havas tepasidagi 7-etaj. Kelinglar, muxlislar kelsanglar, mana shu sizlarni kutib olarlar o'zlari, podarkalar olish uchun, to'g'rimi? Bu yerda nima? Buni ochmasangiz ham bo'ladi. Nega? Nima bo'ldi bular? Bu shu garderob. Kimni garderobi? Sizningimi? Ha, unda ko'radigan bemalol kelaveringlar, ko'ramiz hozir. Kimlarni bir ko'raylik-chi. Hamma brustinalaringizmi sizniki? Yo'q. Ha, nima deb bilan? Hamda naqala bor ekan, jurnallar bor ekan. Nega kelyapsiz? Yomon narsalaringiz bormi deyman? Yo'q, yomon narsalar yo'q. Endi uyalayotganingizdan-da, futbolka Versace originalmi yoki bo'lmasa? Matralni ushlab o'qing, matralni farqiga borasiz-ku, original-i. Originalmi? Nech pul olgansiz? 50 dollar. Qayerdan? Dubaydan. Dubayga bordingizmi? A, siz Dubayga borib keldingiz aytgancha. Klip oldingizmi? Klip ham olib keldik, telefonni oldik. Telefonni? Qani ko'rsatib ko'raylik. Voy. Klipni ham ko'rmoqchimisiz hozir? Ha, chiqarganmisiz, klip chiqarmadingiz-a, mana bilasiz. Nega klip chiqardim? Banni xalatingizmi bu? Voy, mashina endi ochish shart emas. Bolaga banni xalat balo bo'lmi? Uylangan bo'lsangiz bo'ladi. Ko'rsam yosh. Qo'ysangiz-chi, laizaga. Chiqib olsiz. Men sizni laizob bezmasman birinchidan. Yo'q, qo'pollikda. Men o'zi vabshe oyga bir og'iz aytmaysiz. Menga shuni kiyotdilar. Men tuplikimmi tuplega? Sizikimi? Ne chang bu? Yub qo'ymaysizmi? U eski tuflilar, hozir kiyilmaydi. O'shani chamalarni solib qo'ygan. Mana shu garderobni olib yuring. Hop, hop, bamta nima bor bitta? Bu sizniki narsmi? Kepkalar sizikimi? Shlapa kimmi, shlapa? Mana ke, mana ke. Bu chek, bu kim bu kimlari? Bu ham sizikimi? Kenangiz. Kenangiz kimlar ma qotdingiz xonangizda? Men ishqob qotdayman. Men o'zim kichkinaman, endi shuncha kiyim bo'lmaydi menda. Nega shuncha kiyim bo'lsin? Dubaylarga borib kelibsiz, Moskvaga borib keldingiz. Qanday klipingizni ko'raylik-chi? Ekku klipni ko'rish shart emas. Shuni ozgina ko'r, o'zimda siz qiziqib ketaman, chunki rasman maqtagansiz. Adashmasam 1.5 ming dollarga borib keldingiz Dubayga siz. Kimdir pulni to'laydi dedizmi? Nimadir deydiz? Menga ham boring deydiz. Klipga tushib bering deydiz sizdan. Lekin unaqa demaganman. Yo'q, to'qib yubordim, to'g'ri bu yoqqa nayni to'qib yubordim. Hazillash kerak-ku, to'g'rimi? Yo'q, hazillash kerak, yolg'on gapiramasku. Bo'pti, qani kripingizni ko'raylik. Chiqdimi o'sha kirib? Chiqdimi? Chiqib bo'ldi. Qani ko'rmadim. Bu qizga pul to'ladingizmi? Yo'q, bu qizga to'ldingiz. O'sha yerda gaplashdik-da, endi amallab bormadingiz, o'zingiz aytasiz, bormadim, chaqirdingiz. Chaqirmadingiz. Operator kim qildi? Nodir degan. Professional operator olib keldi, chunki chiroyli chiqdi. Endi jab professional emas, o'zi yaxshi inson. O'zi bu dunyoda. Ha, bu degan Nodir ne professionalsiz, lekin yaxshi insonsiz. Xullas, nima yo'q. Voy, men mani yomon qilib qo'yasiz, u inson. Siz qanday qildingiz hozir? Xullas, hazillash o'tirib, Nodir zo'r insonsan. Yo'l kiradigan ish puli ketdi. Yo'l kiraga bilmadim lekin. Tekinga borib keldingizmi? Yo'q, tekinga emas. Oxirgi payt ko'p joylarga keladigan bo'lib qoldingiz-a? Yo'q, endi shu istora-pistora reklama qilib. Ha, tushunarli. Mana bu sizni kimga berib to'shni? Nimala bor berlasdim, olib qo'yishibman. Dastig'ingiz nima yo'q? Ko'rsan tegida hech bola, ko'rsan tegida bekitmayman, hech qanday. Sizni bekitmaysizmi? Yo'q. Pul mul bekitmaysizmi? Nega? Ko'rsan tegida bekitmayman. Ham bekitaman. Yo'q, bekitmayman. Tam uyim kirib o'g'irlik qilib chiqmanglar. Voy, mana paket bor ekan.
Esimdan chiqdi. Mana esimni chiqarardingiz hozir. Paketchida. Paketchida nima bor ekan, yoping. Nega nima bor? Qo'limni sindirsiz sal qoldi. Paketchida qoldi. Ochinglik, ko'raylik. Mana pianino chalib bersin. Mana chalib beryaptilar. Uch bola. Shohruh chalib ber. Man bu kimniki? Man bu. Ey, jiyanniki, maniki emas. Man sizga podarka berishmadimi? Qanaqa podarka? Podarka berishmaydimi xulislaringiz sizga? Yo, berishgan. Endi men jiyanimga berganman endi. Ha, sizniki emas xullas bu. Maniki jiyanimga berdim. Hozir mana paketchiga bekorgaki, yo'q. O'tirmadilar. Bekorga o'tirmadilar. O'rtolarim hozir hayron. Birinchi savolga o'tamiz. Siz xonanda edingiz, to'g'rimi? Nega TikToker bo'ldingiz? Bunga sabab? Siz uje o'yinni boshlab ketdingiz. Yo, bu savol sizga savol. Qichishmay, allergiyangiz bormi? Yo'q, to'satdan savol berib qoldingiz. Prosta hali tayyor emas edi. Biz syomkaga o'tirdik Instagramda. Bormi allergiyada? Dollar bormi allergiyada? Beraverik. Allergiya bo'lmadimi? Yo'q, nima? Gapiring, savol. Asabiylasam qamayon qichishadi. Savol. Ha. Qattan TikToker bo'ldingiz siz. TikTokerdan foyda bormi? Pul bormi? PR bormi? Nima bor? Endi TikTokdan foyda yo'q, uni yuzi tanitishga TikTok. PR uchun demak, to'g'rimi? City House'da yashagansiz siz? Mhm. Ketdingiz bo'lmadimi City House tugadimi? City House tugamadi, endi men o'zim ketdim. Menga to'g'ri kelmadi. Nega? Siz aytayotgan narsa. Jahongir akani o'zlari sizga taklif qilganlar, to'g'rimi? City House'ga. Men Jahongir akani o'zlari emas-ku, lekin adashmasam, Jahongir akani shu o'g'illari taqroq ko'rdi. Tanlashgan. Qo'rqolmansan. Oylik berishardi sizga $2000, to'g'rimi? Har oy $800 berishardi, chunki men o'sha paytda unaqa joy bo'lmas edim-da. Hozir $800 ko'p topasiz, shuning uchun ushit qochgan so'ydan, to'g'rimi? Yo'q, yo'q, o'tda kostinasini sharoit zo'r qilib berishgan, o'tda hech qanaqa o'tda yomonlik ko'rib, men baxti qo'yish boshqa narsadan emas, ulardan qo'rqib boshqa narsadan emas. O'tda zo'r sharoit qilib berishgan. Nega ketdingiz? Ketganimni sababi ijod qila olmayapman-da, chunki odamning hamma narsa bo'lsa bor-ku, ijod qilgis kelmaydi. O'tda bizga hamma narsa qilib berishdi. Hamma narsa. Pul bor oyiga, yeb ichamiz bor, tepamiz axrini bor, hech kim unaqa qilmaydi. Nima qilmaydi? Yuring, endi biz taraflardan ko'p chiqaylik, savollar berib ko'rib chiqamiz-a, deb. Endi hozir aylantirib chiqamiz-a? Yo'q, men sizni aylantirib chiqaman. Ha, o'zim endi. Men sizni aylantiraman ham, bo'lmadi bu, olmalami? Buni yeb bo'lmaydi, lekin shuni ham yeb ko'raman deydi, tishlab ko'rmang ishqilib. Yo'q, endi tishlab ko'rasiz mana. Tishlab ko'rasiz. Endi biz oshxonaga. Vaqt bo'ldi, xat qotdim. Yo'q, hali demayman, tamam. Qo'yim sekin chaqirib qo'y, sekin qochyapti. Demalar ko'rindilar, menga o'zlar aytdilar. Ham men paradga qilib qo'yganman. Bektiga narsam yo'q dedilar, o'zingiz o'zlar aytdilar. Svet bormi endi, shu qorong'i qoldi. Yoqing svet. O'zingiz o'zlar aytdilar. Xodimigilarda. Va endi shuni lekin. Yo'q, yo'q. Xodimni yopishmaydi. Xo'p, balisida chatastan bo'lmadi. To'g'ri, xodimni yopishmaydi. Xo'p, xo'p, xodimni yopishmaymiz. Mamda krovat bor ekan, zo'r ekan. Men zax o'tirsanglar bo'lar ekan hamda. O'tirib olib, choy ichib o'tirar ekan. Qorningiz ochdimi? Yo'q, qornim to'qizib kelgandim bekor. Ovqat bormidi? Yo'q, otam qilganmiz. Chunki kelganingiz bilganimiz ham yo'q. Chunki uyda bilganingiz ham qilmasdingiz. Bilganim ham qilmasdingiz siz. Mana yomon ko'rasiz chunki bilaman. Siz kelgan kelishingizni bilgandim, men uydan chiqib ketardim. Men qiziqib o'tiraman. Bu kim kirlar? U kerak emas. Siz sochqilaringizmi? Ha? Sochularingizmi? Kirlarni kim yuvadi? Siz mana krem ochni yuvadi. Yo, bilaman kim yuvadi. Bu nima? Ha? Shu. Oyingiz yordam bermaysizmi? Kelamlar, yordam beraman, ovqat qilaman. Siz ovqat qilishni bilasizmi siz? Bitta o'sha hozir ko'ramiz, qani ovqat qilishingizni bilishingizni ko'ramiz. Qani kelinglar ko'ramiz. Zo'r ovqat qilishni bilar ekansiz. Yo'q, bu gulkaramni qanday qilib qo'yganlar, pomidor. Ha, aldamay, mana ichida hech balo yo'q. Bolo pishirilmagan. Ovqat yo'q. Suv bor ekan, hatto mayli. Mana idishlar ham bor ekan, toza ekan. Suv, betta muzdek issiq suv bor ekan. Bilaman, suv ichinglar demaysiz baribir. Birda chanqab yuraveramiz. Okey, siz ichasizlarmi? Mana ancha mal ekan. Okey. Ichsanglar. So'ramasdan beraveramiz. Ha, so'ramasdan. So'ramasdan bo'lmadi. Prosta men hozir ham dodirab qoldim. Necha soatdan kirib kelganingizga men chunki kutmagan edim. Ozgina bersangiz yetadi, ko'p emas. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ey, nima qilasiz menga? Kofeni nada? Yo, sizga emas. Ha, menga emas. Yem men hozir sen. Ber. Keyin, men chuvali chanqab ketdim. Rahmat. Hatto bir yaxshilik. Said Ahmad menga suv berdi. Said Ahmad haqqi ismingizmi? Said Ahmad Umarov-ku. Haqqi ismingiz? Umarov. Amirxon Umarov-ku qarindoshimsiz? Yo'q. Yorq Umarov qarindoshimsiz? Yo'q. Chunki Munisa Rizayeva bilan urushganingizda
اون اشلاس نیتیس کسیس منیسر زبا من اشلام بیشت مسن اون اخا بنا اخا یر بلن یک سان قلده کیمود بقر پشده که ما یارقم بلن گپ لشو لما دده نمیگو نخا دده یارقم مرق بلن منیسر آز ستیده شو پایده تلفون جرنب قولده بزده این زور تیمه ده خلاص منیسر زبا که براب ده سزی گپ برگن دوره ما bu aşla ben aşlam bu aşla çi ben aşlam istemedim. Zor olardı, lakin çi. Lakin sizge şu münise piyar haberdi. Tan alın, piyar bol, doğru, hakikat narsa. Lakin sizge abro bol. Sizge yaparsa hamma, ah münise bla uşki hamma dişatte. Münise sizi maymun diye ne ki, şuras mı? Diye mi? İn doğru, lakin doğru. Diye ne münise zava? Lakin siz münise zava ge cevap kıyansız. Brilden ki sana utp kete mi diyansız? Bril ottu mu? Brilden aşk bitti. Ottiz mi münistan? Yok. Ne de böyle söylediniz çetten kıyım? Yok. Yok. Ne ki nakı yapırdıysun da münistan? Sen ne otamandız? Sebep? Ne oluyken hareket koyma? Bu çıkı. Rastıken buldun bu narsa o zaman? Rastıken buldum, piyar bana değil. Münistan hapa mısınız? Yok. Ne oluyken? Çünkü rastıya mı etkensiz, şulasına? İzdivat sakı gensiz, değil mi? Yok, lakin izdivat sakı olma. O zaman başlayacak şöyle etmokçu bu gelme. Münistan'ı hala geçeceğim, mahkulisim ama. Ne keçirim sorma gelmiş münistan? Ben direkten hem az gelme keçirim sorayım. Amar Khan varlık borsatı bu gelme, Amar Khan'ı kendim etken ben. Amar Khan'ı şu insanla uzun sorayım ben. Uzun sorayım ben. Ne hem aşağı olasın ammasını etottum. Maşına hala gel, burada şey geldi. Evet, koyunla oraya geldi. Münistan'ı hapa gelmiş. Münistan sahibi hafa bu mey. Siz yaş insansızı keçirin. Ben sizden keçirim soru attılar. Mart bulup, erkeği bulup, tane attılar. Doğru mu? Yok, ben uşa payet keçirim soru gelme. Uşa payet yakınlar çıkandı. Asap da bu gelin. Münistan'ı hem doğru çünkü. Doğru mu? Yo doğru, lakin ondan keyin ama keçirim soru gelme. Lakin... Keçirim var gendirler. Münise keçirimli kız bile. Aslında rası yaş kız Münise. Malum adlarını versin. Daha olası nasıl kısa, lakin anık bu. Daha olası. Ot git asa Münise'den. Daha olası. Xudo xolasa yomon yo'l kirib ketmasam, xushnaqa yaxshi ketsam. Yomon yo'l bo'lmay, qarshi yaxshi bo'ling. Navbatiga savol ketam. Endi sizga o'xshaganlar yonimda ko'payib ketib qolsa, men yomon yo'l kirib ketishim mumkin. Chunki odam o'zini aqli, farosati, miyasi bo'lishi kerak. Sizga savol ko'tamiz. Oyim shunaqa so'ramasdan chaqirursa, men yomon yo'l kirib ketaman. Kirmaysiz, yaxshi bo'lasiz. Yorqin Umarovga aytaman degan. Nima uchun shunaqa degan? Kim sizga Yorqin Umarov? Yorqin Xo'jumarov ustozim. Lekin qarindoshchilik yo'q. Yurganmiz. Yok, karımdaşlarım. Fakat familiyle bir hal, iyi ustazı istiyor ama. İtemem diyorlar, lakin bir tane derseye çömeyim ben. İki günden ikinci story koyuşurken böyle kiloluki konuşup. Bunu izi çıkıp buraya etti. Birbirle gibi lan story koyuşurken iki günden ki. Ben şunlar sana çömeyim, ben hala geçeceğim şunlar sana kazım. Yorkum lan yapılaşasın mısın? Yorkum lan yapılaşken ben koyuyken sıkılma, hemen sot gitedi. Sınav uyuyken, hemen sot gibi oladı. Bunu izi yapılaşıp da mı Yorkum bile? Şunlar sana bilmiyorum ya, lakin ertesi günü ben uşak günün iki günden ki mastörünü koydum, Yorkun'a kendi mastörüsünü. Münise bana onu yavarıp, kuluşup, yaklaşıp, story koyuşken. Ne yaptı kuluşsa? Kuluş bu muydum? Yok, lakin karen bitti onlarsa değil, hamma odam küçüğüne böyle değil. Evet. Hareket kıladı, ben uzun yakışı etkenmem değil mi? Ben hiç kaçıyorum Münise bana arkasına, burası Mert'e yaman yapıp, başına sıkıyken cahim yok. Kameragan, biz kameragan mashina qilganman men. Gapirmaganman men hech qachon. Ayol kishining orqasidan gapirish erkak kishiga emas-da. To'g'ri to'g'ri. Seriyozman, men gapira olmayman. Daje Instagramdan ham uzr so'rab yozdim. Ko'pchilik akalarim aytdi, uzr so'rama undan, uzr so'rama, sen zo'rsan, sen zo'rsan deb. Men uzr so'radim. U hurmat so'radi. Men chunki muxlisman. Bo'lsagasin. Hozir nomerading o'zingiz ham bilasiz, Munis. To'g'ri. Munis. Bo'ldi, Munis-da hozir. Hamma joyda Munis. Ko'p joyga qo'l yetadigan ham Munis, ijod bilan zo'r ketayotgan ham Munis, hamma taraf bilan Munis. O'shaning uchun hozir nima? Biz endi sekin-sekin chiqayotgan odammiz. Hamdo chiray. Endi hozirgi gap pulda emas-ku, chunki masalan, puldor insonlarni ham ko'rdik, nima bo'lganini, bilganini. Bilasiz o'zingiz kechagi ahvollar, masalan, katta pul ham, qimmat mashina ham saqlab qola olmadi. To'g'rimi? O'shaning uchun o'zligimizda bo'g'iraylik. To'g'rimi? Hamma yaxshilikki. Navbatdagi savolga o'tamiz. Yaqinda siz storiesda ko'rdim, Moskvada yuruvdingiz, to'g'rimi? O'shanda aytdingiz unaqa ekan, unaqa ekan, man baliqni qimmat bovachilar ekan, bu baliq ular ekan, nimadir deb qo'ydingiz-ku, to'g'rimi? Hammamiz birdamiz deb shu pulga taqalgan narsa-da bu. Dushmanlarimiz, nimadirlar, kimdandir alamzada sizda, kimdan alamzada bo'ldingiz? To'g'risini ayting. Yo'q, kimdan xafa edingiz? Bekorga bekor naqis to'ri qo'ymagansiz. Odam o'zidan o'zi unaqa gaplar gapirmaydi. Yo'q, men naqa dedim men. Bu dunyoda ikki xil toifali insonlar bor. Boylar va kambag'allar dedim. Ha. Endi men bir xilni deb gapirdim, lekin hamma boylar unaqa deb gapirgan. Yo'q, o'sha kimga atalgan bu istoriya? Yo'q, bu istoriya endi hamma uchun, chunki istoriya ham misol uchun 40 mingta 30 mingta odam ko'rsa, hamma uchun. Chunki bir xilni qilmagan siz. Misol uchun, qorningiz ochsa ovqat yeysiz, to'g'rimi?
Qarz ochma soqat emas-ku. Yo'q, menda bitta narsa bor-da, promoferga kirgandan keyin menga negativ yozgan odam yoqtirmayman men. Chunki men hech qachon qilmayman. Siz faqat yaxshi gap gapirish kerak, paxta qo'yish kerak. Said Ahmadga faqat yaxshi gapiringlar, paxta qo'yinglar, yomon gapirmanglar. Yo'q, yo'q, unda emas, tushunmayapsiz siz. Misol uchun yoqmasa ham jim o'tirish kerak yoki chiqib ketish kerak, yoqmasa to'g'rimi? Negativ yozish nima kerak? Yozish kerak-da, alamdan chiqib olish kerak, ko'ra olmaydi, ichi qoralar ko'p-ku. Yozmasa bo'lmaydi, mazza qilmaydi ular. Shu ish qilib bitta ikkita odam. Xullas chiqimga mo'ljallanmagan bu. Yo'q, mo'ljallanmagan, prosta. Tushunadi. Moskvada nima qilib yurdingiz? Shuncha paytdan beri nima qildingiz? Yo'q, Moskvada lekin jo'q, bu narsani qoyillatib keldim deyman, lekin joyini o'rganib. Yo'q, men 7 kundan keyin yana ketaman. Yo'q, nimaga borgansiz aytdi? Endi ketishingizni hozir gaplashamiz oldin. Ha, ko'tarilish uchun bordim. Noyabrgacha ko'tarilaman deb va'da bergan edim. Noyabrgacha. Moskvada ko'tarilib kelmoqchimidingiz? Moskvada ruscha auditoriyaga, xudo xolasa, va qilaman ham shu ishni. Pul sarf qildingizmi? Qatdan nimaga borib qoldingiz o'zi? Biletlarga pul ketdi. O'zingiz pulingiz. Kim bilan bordingiz? Pul bo'lsa, yaxshilikki narsalik ishlatish kerak. Hop, nima kim bilan bordingiz? Shu Oybek Kavr akam bilan bordik, birgalikda bordik va qaradik, o'tdi-bo'tdi ko'rdik. Lekin Moskvaga ketgan o'zbeklar, ko'tarilib ketgan o'zbeklar juda ham kibr ekan, san'atkorlar. Kibr ekan? Endi jamoaga gaplashishmanda. Moskvani lekin o'zini odamlari, ana rus ko'tarilib ketgan anaqalar, san'atkorlarmi? San'atkorlar zo'r ekan. Masalan, Timothy. Yo'q, masalan, Blackstar, Rahim, Rafael, Gafur. Rafael. Ular tanimayman, Gafur tanimayman. Gafur aka ham yaxshi. Gaplashdingizmi? Ukalar bilan o'rtamiz. Unaqa gaplashmadilar-ku, nu, gaplashib, gaplashib, ukalar bilan o'rtamiz bo'lsin bilan. To'g'ri turing, hozir ishimiz. Men hayajonlanib ketaman, siz yomon savollar beryapsiz chunki. Yaxshi savol bo'ldi. Oyog'im turmayapti, ijobiy. Yaxshi savol ko'tamiz. Benom guruh bilan konsertga chiqdingiz, to'g'rimi? Kimdan taklif chiqdi bu? Bu taklif organizatordan chiqdi. Sizga pul berishdimi? Necha pul? O'zimi 10 ming rubl berishlari kerak edi, 10 ming rubl 150 dollar. Keyin keldim, yana 1000 rubl qo'shib 11 ming berdim. Keyin 11 ming rubl berdilar. Keyin men pulni olib, gasinsiga to'lab bordim. Yaxshi. Okani o'zlari chiqdi. Zal to'ldimi? Yo'q, zal to'lmadi. To'lmadi. Shukr qilaman, zo'r qilmadinglar. Yo, reklama zo'r bo'ldi, prosta sal karantin ham o'tdan aq qo'ydi. Okaga ham sal anaqa bo'ldi lekin. Jabr bo'ldi. Men shunga ham bir tomondan okaga ham achindim lekin. Chunki organizatorga ham qiyin ekan-da. To'ppa to'g'ri ekan, ish organizator pul tikadi, u qiladi, bu qiladi, reklamalarga pul tikadi. Chunki bir odam kelmadi-da. Men o'zim yuragim siqilib ketdi. U odamga juda ham anaqa bo'lib ketdim. Hozir mavrida emas-da, prosta konsert tushunchu. Mayli, keng savolga o'tamiz, hamda boshqalarga kiramiz. Qaysi o'zbek ekan yo'da ko'tarilib ketgan, men sinmaydigan. Qayerda? Siz Moskvada aytdingiz hozir. Yo'q, uni hozir otini tushuntiramiz. A qachon aytasiz unda? Bu yoqqa kiramizmi? Bu yoqqa kiramizmi? Savol qarabacha kiramiz. A, mayli, keng savolga o'tamiz. Hamda boshxonalarni ko'rib chiqamiz. Uyingiz toza ekan. Bilaman, oyingiz ham yon tozalab chiqganlar. Ey, bu kim xonasi? Bu endi Detskiymi? Jiyaningiz xonasi? Yo'q, Detski xonasi. Ha. Anaqa xona, nima desa bo'ladi? Qanaqa? Dazmol xona. Dazmol xona? Prosta obichnani kim o'tiradigan tipi kladovkada. Kladovka. Tushunarli. Shapkizini net kiyib olish issiq hozir suvmi? Kun suvib ketdi, mana anaqa bering. Shuba muba kiyib olay, mana sovutib ketdim. Suvdek kelgan shapka emas-ku, anaqa. Pantovka. Keyingi savolga o'tamiz. Eshitishimizga qaraganda Ozoda Nursaidova bilan ham urushgan ekansiz. Ozoda Nursaidova bilan? Ha, ne urushdingiz? O'sha artistami? Bilmayman, qayerda urushgansiz, deb xullas. Ha, TikTokda. Men bilmayman, qayerda turishdingiz o'zi. Savol qiz, savolni men beraman, siz emas. Yo'q, Ozoda Nursaidova bilan. Biz lekin nega unaqa savol keldi unda? Ukalardek ko'rinlar, TikTokda prosta ozgincha anaqa bo'ldi-da. Nima bo'ldi? Qanaqa piar qildinglar? Prosta endi shu urushib anaqa qilib. Haliga urushmagansiz? Yo'q. Ozoda hayron bo'lmay urushibsiz. Artistlar munisaba bilan birga o'tirishgan-ku. A, ko'rsatuvda? Ko'rsatuvda o'tirishgan-ku birga sizda bo'lsa. Men ko'rganman. Bu gaplarganlar, siz sokiga keldingizmi, balodi? Gapirganmilar. Bo'tdi, lekin tisharta chirib ketgan narsalar bo'ladi. Yo'q, chirib ketmagan. Bu toza, akkuratni hamma yo'q. Yo'q, toza. Bo'tdi nimalar bor? Dori bekan. Aka, akka sizga dori kerak edi hali. Ispokaytirnik bilan. Nima dori kerak edi? Va, va. Bu qadim zamon sigaretlari kimniki? Sigaretmi bu? Qadim zamon ekan. Sirk. Aytaman, yonimda agar shunaqa insonlardan ko'paysa, men yomon yo'lga ketaman. Dajmasi sigaretligini shu paytgacha bilmagan ekanman. Mana sigaret olib, sigaret. Nima degani? Prima. SSR ski mana. Uz SSR. Toshkent tamaki fabrikasi 5-chi S class. Mana qasozilmaganmi? Yila. Chakmoqchimisiz? Bu, ha? Moqchidim. Bu ketayotganingizni beraman. Qilib.
Bu yerda kapta o'la bo'lsa kerak. Bu band siz urishga bo'lsa kerak. Anaqasi. Qani endi urishni bilasizmi kaptoga? Qanaqa? Unda uradi-yu grushaga. Yo'q, endi. Bilmaysizmi? Nega urishmaysizmi? Unaqa uradi-ku. Men qo'limda diktofon bor-da, ura olmayman bo'lmasa. Keyingi savolga o'tamiz. Xullas, Mohi Bebining klipida chiqqansiz, to'g'rimi? Nechta pul oldingiz? Pul olganim yo'q. Nega? Men shuni qo'yib qo'ying. Nechta pul oldingiz? Nega pul olmadingiz? Hamma narsani tutib turasiz-a, shu odatingizni yoqtirmayman. Nega shuncha oyimni aytaman? Nech pul oldingiz, ayting. Sizni anu bo'mbosh xonaga chaqirish kerak. Javob bering. Javob berasizmi yo'qmi? Hamma narsa siz chiqasiz. Javob bering, nech pul oldingiz? Pul olganim yo'q, tekinga chiqdim. Ne tekin chiqib berdingiz? Bu kimmi? Trikosi. Do'stim. Bu meniki oqarib ham ketgan. Bu shorting kiyib olaymi? Sizga podarka mana. Rahmat katta, o'zimga o'zimga. Yaxshi-da, o'zingizni sizga tiramiz. Bu yerda ham desi kiyimlar ekan. Aytasiz, o'yinchoqlar, kiyimlar, xullas mana bu shkaflar. Shkop tutib o'rayman. Altta dezodorantlar. Bu nima ekan? Bu pasta. Bu yerda kim rasmi? Siz bolaligizmi? Nima bitib qo'ydingiz? Bu rasmingiz. Bu bekitib qo'yganmi? Ko'z kechi popkamni olib kelib shu tutib. Popkiz, ha, popkiz nima bor? Voy. Popkizni ko'ringlar. Popkiz ochilib, men rasm qizimas uchun. Popkizni bitib ko'ring. Sumkiz nima bor? Nimalar olib yurar ekan o'g'il bola ko'ramiz. Shu qurt. Qurt tik xatlaydi-ku. Kirishini oshib olaydi, mayli siz oshib olasiz. Voy, bola, lavash qolib ketdi-yu kecha ona lavashim. Lavash emasmi? Nima nima qotib qilib chiqdi? Lavash sumkada qolib ketdi kechaga. Men prikol qilib qo'yibman. Yo'q. Qarang, qanday men sizga yordam berdim hozir. Lavashingizni chiqarish uchun. Ey, bizdan lavash olib turaman. To'g'rimi? Oh, xoxishda ketdi qaro. Bola, sassiq emas, unaqa. Javob olmadi. Oyna ochmaymiz. Oyna ochamiz. Asta bordim, asta bordim. Havo, havo. Yo, Mohi chiqib ketdi, kimdir bilmadingizmi? Mavani qani tanlaysiz? Oho. Moskvadan rubli. Moskvadan rubli, Moskvadan pul ishlab keldizmi? Pul sarqib keldizmi? Moskvadan zdachilar tangalarni yig'ib yurdim. Bularni ishlatsak bo'ladi, Moskvaga borsak? Mening tangalar o'tdi, qadrim. Nima olsak bo'ladi bunga? Bunga taksi yursangiz bo'ladi. Kim taksida? Evisi ochilgan kuni edi. Hatto Moskvadan berdi. Yo, bir yoshga to'lib turdi. Bering. Qo'yib qo'ysin nima? Erkishsa? Voy. Man uyganlı yurasın gelmiş mi? Yurak plan bölüş kadar. Bu bu kadar da. Yurak. Yavaş şimdi kalın mı açıyor? Hı. Şu da 15 kilo gel. Kalın mı? Ne yapsız yaman ne? Kalın mı açıp bir tokat bir mi yapsız o? Bir mi yaka? Ay indi o kat kalayım. O siz çakırdınız. İndi o siz kalınlarını tutuyoruz. Kaydaş gelin. Şöyle. Kaydaş görmez. Biz bunu hadar mıydı? Kendi sağlık otamız. Oy. Mamur mu? Voy, ismi chiqarib yubordingiz. Nima bu? Bu oyoq kiyimi cho'tkasi. Ha, shunaqami? Oyoq kiyimi cho'tkasi. Voy, nima deyapsiz? Ha, qanaqa bo'ladi voy voy? Yaxshi bo'ladi bo'la olmam. Maske bo'ldi, telefon, shu narsa boshqacha bo'ldi, ortiqcha narsa yo'q. Bo'lib qo'yamiz. Hozir qalqol chiqaradim. Endi rozi bo'lmaganimdan keyin chiqib qolasiz. Shunda qarang kameraga, sevganingiz bormi? Yo'q. Aldama bordu. Yo'q-ku. Nega yo'q? Bo'lsa bo'ladi menga. Siz sevmaysizmi? Odam emasmisiz? Yo, sevaman. Endi hali bordi, ijod qildi hozir. Boshqa gapmi ola? Voy. Xullas, suv olib kelaman, talayda ketib qilib hozir qolib ketib qolarlar bugun ham. Sevmagan odam ijod qila olmaydi. Odam sevsa-ki ijod qiladi. To'g'ri, shuncha. Miloya mayni kimga aytgansiz? Uni ham sevaman. Gitara qani? Harakatga berardingizmi? Yo'q, pianino bor. Yo, gitara deyapman. Laziza bilan Saidahmatni boshqa degandi menga. Tiqiltirib qo'ydi mana men. Rahmat. Ukam mashina olib chiqib ketinglar joyingizga. Rahmat. Rahmat. Mana hozir. Kim urish kerak ekan? Urish kerak emas. Siz sumka qilamizmi? Ha, maqomimiz bo'lsa ketding narixonaga. O'zingiz shu o'tiribsiz, ham o'tiring deb. Ketdik. Voy, bu rasxonalar ko'p ekan, ha? Xona ko'p emas. Voy, endi tualetni ham oching. Tualet deyilmaydi, hojatxona deydi. Hojatxona. Ha, hojatxona Moskvadan kecha keldim-ku. Ha, Moskvadan keldim-ku. Ko'rinmayaptimi kamerada? Ko'rinmayaptim. Voy, sharmanda. Voy, sharmanda. Bu tualetni ham ko'rgan bo'lsangiz, endi uyat. Bu yercha. Bu kenangilarning xonasi lekin. Kenangizning xonasi? Nima spalniymi? Kenang ham ko'p ham xona. Shunqimas. Kirurem shuncha xona tualetga kirdingiz, endi bu kirmaysizmi? Tualet kirgan odam. Voy, spalni bo'l, taklif qilibdi. Bo'ldi, qapa. Hoji, hoji. Hazirlashoma, hoz. Uxtvordingizmi yana? Siz bunaqa yo'q, bo'lmaydi, bola emas. O'zingiz o'tirib yotsiz, yoping deb. Ichamda o'z yotdingiz. Men spalniyimni sam o'z kirin dedingiz. Bu mani buvimlar. Shularni qo'llarida katta bo'lganman.
Bu izle kattı lan hazır. İyi yakış kuradığım, buğum kop tarbiye vergen, buğumla bu arada şöyle. Bula ki kene izle ama? Bula tohamına keneyim. Keneyime buğum kokşuyla. Ay kare, kene iz uçmayla az, paneler kırıldı. Yok, keneyim buğum kokşuyla da mı? Babı uç, tam tıkırıp dışarıda da. Tamam, videoda kurup oturma, hiç balon tutmadım. Hiç balon açmadım, ben kırmak açmazdım paneler. Lekin Said Ahmet kırayım dedi. Özler tırtı yaslı, gitti gitti. Hiççam de al deme. Hani kamerada fakt, ben de buna havas yok. Zukum diyem yok. Ben yettim size buranın adetlerini, şuna adetler var. Münce ay ay. Ben yaman bolu bu kitişim mümkün. Yanımda gel şuna insanlar. Toba kaldım. Bitti ki muhanası. Eh? Anlattın mı? Bu kulağı mı bu hanesi? Ne kulağı koydun? Siz kıyganız için yukarı bar birinci kuşa tıkladım. O zaman mı sanat korla bitti hanem bekti koşadı. Ne madır bar ha? Yaşırgan sırrı var mı? Kim var bitti? Kim var? Ağız çıkmayıp çıktı. Kuramız, keç keç oturamız. Eğer adam bulsa çıkadı, onunca çıkmayıp gittik. Napas alamaydı çünkü bitti hanem. Aynı yok bar bir doğru mu? Hullas. İyi kızık savol götürmüz hazır bana. Bir dakika kırı alırdık. Bu ne? Bu zal mı? Mihman hana? De. Mihman kütüş hana ise doğru mu? De. Lekin stilini hiç var mıydı? Bana ne yaptı ki var bu hacabı? Ne yaptı ki birdi, su birdi, şunu sikem şükür. Bu kub sanatkarlık varsa o kadar en büyük tipi uçadı. Hatta şuna sanatkarlarımız var. O, aziz aziz. Ne var ki bana? Hemen onun açı barçı tuvalet diye maçtı zeyni. Mihman? Otendik, ölük deyişken. Bizim babalarımız. Mihman, Mihman çıkacak ayıp kim idi? Bugün hayat, hayatta yitirip etilmezden kurganı kirdi. Ben size kurganı kirdim. Ben kirlenmez ben. Bu kirlenin kurganı. Hop hazır. En kirlenliği kırılışma yaptı karantin. Koşullarız 7. etajda kirlen vardı. Şurada katta var. Kırıp çıkalımız. 7. etajda tırıcısınız mısın? Bile ben başka korunu darlayan var. Fakat siz uyuzmaz. Kıbıttı. Nabattaki sağol gödemiz. Hullas. Siz. Niginem lan sevişken ekansız. Yaa. TikToker niginem lan. Hatta ki halki gelmedi telefonu kıyandı sizge. Katta sen de. Kurşilik dedi. Doğru mu? Korşuyla gittim hadi. Taşıya geldim ki ben dostum ki telefon kıladı. O zaman tamam ki o telefon kıladı. Ne siz telefon kıladınız dostunuz? Kimge? Hullas. Mavzudan kaçmayımız. Nigine bilen dost musunuz? Orta mısınız? Yok yok. Nigine bilen dost musunuz? Aki singilimiz. Ondan hoş. Kim aki? Siz mi? Ne hemen aki. O singil. Küçükken ama? Kim üçüncülük? Aa. Lekin siz bununla uçup gene kendisi eşittim. Hatta ki TikTok'unu siz bloklap koyupsiz. Yaa, ne var şey, en vayne. Ben hiç kaçan bırak, hiç kaçan ziyanım değmeyen, hiç kaçan. Ben bırak ziyanım değmeyen, bağlamaysan. Demek, Nigina'nın TikTok'u bloklengenge sebepliğine biliş için biz Nigina'ya telefon kalamız. Vay. Kale, orta ağız koyup mağabdı. Vay, hazırlayayım, var şey. Kale, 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 kale. Ulan, telefonunu biriyle, hani Said Ahmet telefonu, telefon kalamız. Fakt gereği bizge, fakt. Hazır, hemen siz ayıbla var, teyi vurmayın. Bakteri de çürüp yüzge. Uz yaş böyle bir seyiz. Yaş böyle değil miyeli? Hakkı varsın. Uğur arasın hazır. Yaş böyle değil. Yaş siz değil hali yaşsız. Kup oldu izde hali işle bar. Konizgi su tam keçit kalıp koysa işte. Şükür bugün. Şimdi içine kurma kendin ki. Hali su izi çoğudum. Tıkılıp kalıp. Hayır. Su verdiniz o şikayet verim. Ben kaçıp şikayet verdiniz. Su verdiniz, Fanta verdiniz, bana Pepsi verdiniz. Hemen az okutuluyen. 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 Tasar kalmaydı. Nigina. Alo. A? Nigi qalay sen yaxshimi? Sen ishlar yaxshimi? Yaxshi, o'zing to'g'ri. Chatchan, sen men telefon sen ko'tarma. Ko'tarmading boya? Boya. Boraman bu. Nigina? Bora. TikToking blok, men blok qilib qo'ydim sen TikTokingni. Vay estağfurullah. Mahmut çöldü böyle mi olur ki mi? Sok şu yapraş gibi gitti şancım. Ben kımadım ki o değil siz. Ben kıldım. O başta çün de hazır. Estağfurullah. Ben korkamam ben kısa da. Kutarmaydı. Kutarmaydı. Hullas. Bize yaman niyette telefon kımadık. Sizin yine ha. Biz sormak çiydik. Bu kıldım yok ki yok doğru mu? Zaman ne takmadık ki? Ya bu, bu bununla başına her konu zor soruşu bana kılamız ki yine yaraşır. Başına kıy. Ha yok ya. Çünkü uçurken de işbirli siz de buna. Yok lakin uçurmayan o da. Uçurmayan mı da? Demek siz sebepçimezsiz. Yok. Sevgenizem yok. Yok sevgenim benim. Hullas bana karın şu önce payıdan beri cat kıvasız. Hayatı cüdeyem kıynargen ama doğru mu? Sizem kıynargen siz bileme. Şu kanakı kıyınçiliyle bugün şu bin sıkırıştı. On sal mesti aynısı oğlu bölge. Ayol kişiye mayla. Sponsor çıkadı, u bo'ladi, likkilliydi, u qiladi, bu qiladi, chiqib ketadi, kirib ketadi shu biznes. Lekin o'g'il bolaga juda ham qiyin-da shu biznes kirish. Men buni bilaman. O'zim ham 10 yil deganda men endi chiqdim. 10 yil mehnat qildim.
omad keldi, xudoga shukr. Sizda chi nima bo'ldi? Siz juda ham katta mehnat qilgansiz, bilaman. Juda ham qiynalganman, hattoki pishkom yurgan paytlarim bo'lgan. Olgan pulimni reklamaga ketkardimman. Bitta kiyimni 100 yil, endi 100 yil kiymagan, to'g'ri, 1-2 3 yil yap kiyganman. Hammada bo'lgan bu narsa mamnaqa. Pishkom yurardim. Yurakramga pulim bo'lmasdi. Sizda qanaqa qiyin vaziyatda bo'lgan? Endi qiyin vaziyat hammada bo'ladi. Qiyin vaziyat bo'lmasa odam taltayib erkalanib ketadi. Sizda bo'lgan-ku qiyinchiliklar, o'sha qiyinchiliklarning bittasini hisob eting, sanab hayotingizdagi. Masalan, ota-ona qarshi bo'ladi. Uydan qochib ketgan bo'lishingiz mumkin. Men uydan qochib ketganman. Yo'q, uydagilar qarshi bo'lishmagan, oyim rozi bo'lganlar. Odam 50 yillik bo'lganlar. Kechqurun aytganlar, xolasang san'atga kir, xolasang turizmga kir deganlar, chunki ovqat qilishdan bilaman, nima yaxshi ovqat qilaman. Ko'rdik, ovqat qilishingiz. Qozonda suv pishirish bilar ekan. Yo'q, hayman, qilsam yaxshi ovqat qilaman. Ovqat qilish bilasiz. Qozon ko'p, tiftel ish qilib mashhurda. Sizlar ko'p narsa bilaman, Napoleongacha bilaman. Yo'q-ku? Seriyozmi? Qachon bir Napoleongizga pishirib? Xudo xolasa bir chaqiraman o'zingizga, bes kamera. O'zimni chaqirarmiz. Bir o'zimni bes kamera, men faqat kamera. Uyda odam bo'ladi. Nima xayolingiz boshqacha? Qatta uni balki oyisi uyda bo'lmasizlar, balki bu yuz ketgan bo'lardi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi, hayotda astag'firullah. Ne uyiz bu yuzga ketmanglar, mehmon ketmanglar oyisizlar. Yo'q, qo'ymaydilar. Bar mehmon kechlar mumkin, magazin kechlar mumkin, har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Men so'z aytib beraman. Yo'q, bilasiz. Savolga o'tamiz. Nima savol berdim? Qiyinchiliklar haqida. Hayotdagi qiyinchiliklar. Shu odam aytganlar, xolisi turizmga, xolisi anaqa ketgan qiyinchilik emas-ku. Endi qiyinchilik emas-ki, barcha erishgansiz, qiyinchilik bilan erishgan bo'lgansiz-ku, to'g'rimi? Shu haqida ayting, o'tlab ketmang, siz o'tlab ketyapsiz. Shu metroga pulimiz bo'lmasdi, yurardik pishkom o'tib. Mana gapni qaytaraman, metroga pulim yo'q deb yurgan. Yo'q, metroni gapirmadingiz siz, lekin men seriyozmi, bo'lgan narsa aytaman. Siz metro yurgansiz, men pishkom berganman, ha? Gotland bor-ku, Gotland repetitsiya qilishimizga ham, bilasizmi, baribir mehnat qilganda tepada xudo ko'rib turadi-da. Gotlanddan o'tganimizdan savobi ham mehnat qilganimizda bo'lgan. Gotlandda ham mancha bundoq qaraganda xunu gap bo'lsa ham, a shu yerda chichib yuborganman Gotland. 4x bor-ku. Bilasizmi, 4x mo'l Gotland. Nima u? Hayol boshlagan aqqa men. Yo, Gotland nima degan restoran? Men bilmayman. Ana ko'pda naqa bor-ku, 4 ta davlat bo'yicha bo'ladigan. Nega ism sotdimi? Voy! Ha. Gotlandda 4 ta davlat bo'ladi-ku, 4 ta davlat bittadan 4x qizil bosadi-ku anaqa. Qatta u? Bo'ldi-ku, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekiston. Nima? Xullas o'sha ha, nima bo'ldi? Chiqib katta proyekt. O'shatga kirdik, o'tki juda ham ko'p odam kirdi. 2000 tadan 1.5 mingta odam ichidan 30 tadan odam tanlab olindi. Shu 30 taligiga kirish uchun ham 3 ta kasting bo'ldi. 3 ta kastingdan o'tdik. Biz konkretni rosta kelsam, bitta Kamron degan uka bor, mana o'zgarishdi, uyi bor, o'shaning uyiga kolonkalar olib kelib, ani barabarlarni ko'tarib qopdi yurib. Ha, pishkom borgansizlar. Shunaqa narsalar bo'ldi, baklashni ham terib yurganman shu Sergelida. Baklash qilyapsiz, tergansiz. Arig'i, mana pastda Anvar degan o'rtog'im bor edi. Ana Anvar ariqqa Anvarga qop berib qo'yardim, o'z ariqda tushib, baklashgan og'zini preslab, baklashga yig'ib. Sergelida bo'tdi, unaqacha uyalmasdik deb bo'tdi. Chunki ko'p qora mehnat qilgansiz demaysiz ham, to'g'rimi? Endi ja bu qora mehnat emas, qora mehnat choy sotish, mashina soy sotib, bassin olganman uyga. Sekin-sekin oyim ish qilib mehnat ko'rgatganlar. 7 yoshimda avtobusga chiqarib olganlar. Qo'rqmasdan. Zo'stiga ham qo'rqmasdan chiqadi, hozir 5 ishlari bir avtobus chiqib ketadi bu. Yo'q. Sensatsiya narsa emas. Yo'q, qo'rqmasdan oyim 7 yosh paytida avtobusga chiqib ketdi. 7 yoshdan uchganman deymdo, qanot yozib deng. O'sha sensatsiya bo'lishi mumkin. Endi u paytda lekin men hozir o'zim jiyanim chiqarib olishki, men o'zim ta'bir otam. Qo'rqasiz? Qo'rqadi. Lekin u paytda hech kim qo'rqmaganda chunki. Lekin shunaqa yaxshi tarbiya berishgan ekanki, uni sekin-sekin xato xolisi yaxshi ketadi. Mayli, keyingi savolga o'tamiz. Xullas, oxirgi marta shunaqa yomon ish qilgansizki, siz tavba qilgansiz, to'g'rimi? Nima ish o'sha? Yo'shi shaytonmi? Ayting. Yo'shi shayton, o'sha ish mana mamut tizyan turtdi. O'sha izi. Qani? Mana. Oyga tushib ketgan qo'limga eng yomon ish o'sha bo'ladi. Hayotimda, butun hayotimda men qolganimdan beri eng yomon ish o'sha bitta ona ish bo'ladi. Qolgan ish anaqa emas. Chunki erkak kishi. Yo, bu oynani tushib ketgan, lekin siz o'zingiz o'sha yomon ishda bo'lganda shu narsa davo bo'lib qolib ketgan, tushunasizmi? Nima ish qilgan? Nima ish qilgan? Nima ish qilgan? Yo, u narsani ayta olmayman lekin. Yo, nima masalan? Tam uchun ochib qo'ying, hisobi. Nima uchun ochamiz? Kimdir nimadir qilganmisiz? Kimdir pulni o'g'irlaganmisiz? Urganmisiz, tepganmisiz? Aldaganmisiz? Yo, yo, yo. Nima bo'lgan? Turingda. Kamera yo'q, qo'y turing. Yo, kamera yo'qligini bilaman. Nima, prosta oynani urganman. Ish yomon ish. Oynani urgan yomon ish. Men o'zingizni qilgan harakatingiz aytaman. Aytaman.
ayta olmadilar. Oilangiz haqida gapirib bering. Oilamda shu 5 kishimiz. Otam, onam, va ikkita ukam. Ukalar necha yosh? Bittasi 11 yosh, bittasi 18. Moskvaga qancha vaqt ketyapsiz? Yana 4-5 oy ketaman, Xudo xolisi noyabrgacha men harakat qilib. Ijod qilasiz yo'da? Men уже hamma narsani o'rganib, reja qilib keldim. Sponsorda bormi? Sponsor bilan ishlash yoqtirmayman, to'g'risi. A, o'zida pul qatdan shuncha. Moskvada yashash kerak, ichish kerak, kiyinish kerak. Endi sekin-sekin. O'tda ham bitta-ikkita reklama chiqib turdi o'sha, men o'zim o'zim yuklab turibman. Givlar bor keyin, givdan ham hozir ko'rasiz, soqqa ishlab yurdim. Lekin givdan hajo katta pul tushmayapti-da hozirgi paytda. Lekin barakasini bersin, yetadi, jan unaqa men ishlatib tashlayman. Lekin onangizga pul jo'natishingiz kerak-ku. Yo, jo'nataman, Xudo xolisi. Endi sekin. Sog'inmaysizmi o'zingizni? 4 oy, 5 oy ketyapsiz. Sog'inmaganimni 1 oyda yetib kelmasdim-ku o'tdi-ki. Men 1 oy 40 kun turdim, yetib keldim. O'zim ham noyabrgacha qolishim kerak edi o'tdi. Kelib, ketib, kelib, ketib. Yaqindan ketasiz demak, to'g'rimi? Yetdim. Yo'q, sizda bo'lib ketsiz, bizni tanishmish qilib. Nima etaman, voy. Chunki ko'p san'atkorlar, misol uchun, ko'p san'atkorlar bor. Biz yoshligimizdan o'rtoq bo'lganmiz-da. Hozir o'sha ko'rsa, u bilan tanishmaydi. Asal Shodiyeva, Shahzum Hamedova, lekin Munisa Rizayeva taniydi. Rostdan? Yaxshi. Shahzum Achon va biz yoshlikdan birga o'sganmiz. Endi o'smaganmiz, endi birga shoubizda katta bo'lganmiz ham bo'ladi. Ular endi chiqqan payt shoubizga, men ham endi kirgan paytimda zo'r bo'lganmiz hammalari bilan. Endi hozir hammalar bunaqa. Qalaysan, hozir yaxshimisan? O'tib ketchat bo'ldi. Pul odamni pul odamni qutirtirarkan. Shuning uchun inson bo'lib qalaylik. Hammamiz. Biz undan boshimiz bitirdi. Endi ko'rmaganini ko'rgani qursin deyshadi-yu. To'g'ri. Chanchon inson bo'ladi. Inson bo'ladik. Mana hozirgina odam qarshilik ko'rsatganlar dedingiz, to'g'rimi? Lekin onangizchi? Yo'q, men qarshilik ko'rsatmaganlar, chunki oyim hamisha aytganlar. Yo, odam qarshilik ko'rsatmaganlar, prosta tanlash imkoniyatini berganlar. Lekin oyizga aytgan ekanlar-ku, yo'q, shu bizga kirmasin deb aytgan ekanlar, oyizga tudilmanga, to'g'rimi? Yo'q. Mana shu misoy chaqiring. Aldi otganim yo'q. Bunaqa demak. Nima gan bilan? Nima gan bilan? Mayli, oyiz chaqirdingda, oyizda bir ikki savollar beraylikchi. Oyi. Ha, bo'ldi. Kiring shu yoqqa. Kiring, kiravering, kiravering. Kiravering. Adam aytganman, shu biznesga qarshilik bo'ldi. O'tiring. Turmush o'rtog'ingiz qarshi bo'lgan bilan? Nima gumonat? Shu biznesga kirishiga qarshi bo'lganmi turmush o'rtog'ingiz? Endi yomon yo'l kirib ketadi, bizda qiyin juda ham mablag'i. Pul ko'tarilar, shundan ko'ra boshqa kasb ushasin deb mana ham urishardilar. Anaqa noto'g'rini qilib qo'ymasin deb. Endi mayli, men qiziqqaniga bolalarga qiziqqan narsasiga beringlar deyshadi-yu. Shuning mayli, Xudo xolisi, endi umid Allohdan deb qarasam, juda anaqa o'zi ishtiyoq bilan anaqa qilyapti. Endi nima deydi, men Allohga shukr, behisob shukr, hech ham nolimayman. Shu o'g'lim bo'lsa, bu katta bolam mana. Xudoga shukr 21 ga kirib, men bolamdan juda ham roziman. Allohga shukr, o'zg'orimman, hamma narsam, nima yegim kelsa, ona nima yeysiz, bundan ortiq baxt bo'lmasa kerak. Qanday shukr bo'lmasharli bo'ladi. Yo'q, men hech ham nolimayman. Men juda ham baxtli onaman. Qizi borlar ham boshqa kimdirdan, qizdan, kimdirdan, o'g'ildan beradi. Qiynalganlarimiz anaqa rohati shu deb o'ylayman. Allohga shukr. Nechta farzandingiz bor? 3 o'g'lim bor, bu katta o'g'lim 21 ga kirdi. Ikkinchisi 18 yosh, uchinchisi 11 yosh. Kichik ikkinchi o'g'lim ham juda ham anaqa okasiga qarab, okasiga chiqib gap qaytarishmaydi. Xo'p bo'ladi deyshadi. Yomon narsa anaqa qilmaydi. Suyangan tog'iz ekan, to'g'ri. Oxirgacha shunaqa bo'lsin, ilohim. Mana Xudoga shukr, ikkita shaharni ko'rib keldim. Uni yoshida uncha-buncha odam ham, buni ham uddalagan odam qiladi-da, masalan. Men o'zim ham masalan bir marta samolyotga chiqmaganman. Ana Allohga shukr, bolam ko'ryapti dunyoda. Juda katta orzu. Ha, endi xo'jayim ham endi oldin gapirgan bo'lsa, balki endi qo'rqib ham gapiradi, balki ular ham farzandlari-ku. Endi hozir mana Allohga shukr, shunchalik bolalarim qanaqa farzandlar bor, onasini pensiyasini kutib o'tiradi. Qanaqa bu onasini pulini olib olib chiqib ketishadi. Allohga shukr, olib keladi, nima yeysiz, nima ichasiz, ro'zg'or. Men hech ham faqat duo qilib namozimni o'qib o'tiraman uyda. Bu eng katta baxtli mani uchun. Allohga shukr, yaxshi kelinlar kelsin ilohim. O'ziga o'xshagan farzand bo'lsin bolalari ham. Ilohim ota-onasiga mehrli, oqibatli omadini bersin, eng kerakligi omadini bersin bolamni. To'ppa-to'r. Xudo xolisi yaxshi, kelajakda inson bo'ladi. Xudo xolisi to'ylarda borasizlar, Xudo xolisi. Ha, bizlarchi, Xudo xolisi. A, kel, kel yoqqa sana. Ke, Marbi, ke. Keu Marbi? Ke. Hayron. Nima ekan? Kamera bo'l. Misam assalom, ke. Keursin. Keursin. Ke. Ke.
Bogi. Ana multfilm var Bogi bilasizmi? Ko'z temasin tututim. Shunaqa deng. Rahmat. Hozir hammasi yaxshi ko'z temasin. Allohga shukr. Ko'ram yaxshi ko'raman. Siz yaxshi ko'raman deysiz, yomon bo'ladi odamlar. Kim? Ya bu unaqa gapni gapiraveradi, yaxshi ko'raman odamni. Lekin SMS'larda yozadi. Lekin unaqa gap gapiraveradi. Yaxshi ko'rsin shu nima yeysiz, nima ichasiz. Lekin o'zi nima yesa ko'chada albatta men ertasiga olib boradi yo birinchi menga olib beradi, keyin o'zi yeydi. Qanaqa? Kecha lavash yebsiz, oyizga lavash olib kelmabsizmi? Yo'q, men lavash o'zi xolabiyman. Birinchiman, yo'q. O'zim yeydigan narsa, o'zim yeydigan narsam ko'tarib keldim. Men ko'chada ko'p yurganim uchun Sofiya narsasini yaxshi ko'ra olmayman. Shirinlar, istaganchiklari bor shundan. O'zim pishirib beraman. Bu nima yo'q edi? Shirinlarni olib kelmadingmi maqsadda? Самый лучший шустрый блогер Лазиз. Да, это мы сахи бой, закат берген бойлардан булган илоим. Илоим, туры. Кибир булмасын илоим. Охиргача мен шунака нима дейди? Камтар, оддий адамдан яхши көрөт бу ям. Мен малли анакаларни анак кылмайди, масалан, ямон эмес, Аллахка шүкүр. Инсоп берсин охиргача. Аллахым гойбудан берсин илоим. Бизан энди бир дуо кылсыз, сиздан ям шу кыз сайтын ям. Xuddi bilib uylanayotgandi. Yo'q, endi shu qisatni ham. Qanjoni sog'sin, umringizog bo'lsin sizga ham. Yaxshi joyda nasib etsin sizga. Yuzingiz yorug' martabangiz baland bo'lsin ilohim. Hamisha Alloh panohida yuring ilohim. Sizlarni ham qanjoningizlar sog'sin, umringizlar uzoq bo'lsin, yo'llaringizlar bexatar bo'lsin ilohim. Topgan pullaringizga baraka bersin ilohim. Bizanikiga mehmon bo'lib kelibsizlar ilohim. Alloh hamisha qo'llab-quvvatlasin ilohim. Rabbana atina fi dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azaban nar wa rahmatukar bolam ham hamisha omadini bersin ilohim. Etkaningiz kelsin. Yaxshi to'ylar qiling, bolam yaxshi kelinlar kelsin ilohim. Taholisa, taholisa. To'ylarimizni birgalikda o'tirishlinglar nasib etsin sizlar bilan. Ilohim. Kengilinglar, deyman. Kechdi. Taholisa kelamiz. Millaya mayad. Taholisa rahmat. To'ylaringiz yetib qilsin ilohim. Ovqatga qarib, xotirlab o'tiringlar. Rahmat. Asturchin turlab qo'yishdi. Oxirgi savolga o'tamiz. Hayotdagi eng og'ir kuningiz. Hayotdagi eng og'ir kuni va afsonadigan narsa. Men aytaman-ku, mana shu boyga kelganimda aytdim. Men Sergelida katta bo'lganman shu yerda, buvimda, buvim qo'llarida. Chunki men saru kasal bo'lganman, saru kasal bo'lganimda ham menga buvim qaraganlar. Endi chunki oyim o'tda-botda ishlardilar, biznes qilardilar, odam bilan birgalikda. Ushanga banisa bitta o'zim yotishib o'rgandim. Buvimga o'rganib qolgan edim. A buvim chorchida naqa sotardilar. Varankalar bor-ku, bilasizmi, qizil varankalar. Idish tovoqlar. Idish tovoq. Varankami? Varankalar bor-ku, bonkalarga, baklashkalarga. Shunaqa varanka sotardilar. Keyin menga yetardi, lupat kichkina edim. Bolam shuni ko'tarib sotishib o'rgandilar. U varanka tursa 5 so'm 1.5 ming turadi. Undan oshiq turmaydi-da. Men o'zimcha uyalardim. Ana o'zim erk bermas, ana qilmasdim shu narsani. Varanka sotamanmi derdim. 15 ming 14 yosh edim. Katta bola edim, aqlimni tanlagan edim. Lekin shunaqa iflos ish qilgan ekanmanki, mana shu ishimga halagacha afsuslanaman, deyman. Militsiyaga kelib, buvimni ana qilib tashirdi, narsa bilan olib kirib ketib, ichkariga olib kirib ketadi, chorjda bilasizmi? Anaqa arenda to'lamasa ishlamaydi. Arenda to'lash kunaqa pul yo'q. O'zi 5 so'mni olib keladilar, 8 so'm, 1000 so'mni o'zi sotadilar. Avtobuslarga ham o'zi unaqa pul ana qilmaydi. Men juda afsuslanadigan. Keyin buvimga va'da bergan edim men. Xudo xolisi shunaqa zo'r ana qo'yib ketdim. San'atkor bo'lishimga bu ham sababchi bo'lganlar. Chunki amitta Navoda ashula qo'yib qardilar, menga 5 so'm pul qistirardilar. Bolam o'yinni menga o'ynatib ashula ettirib, pul qistirib, mashina-mashina qiziq qisib kirganman. Lekin buvimga va'da bergan narsamni qila olmaganman. Endi xudo xolisi nasib qilsa, buvimni farzandlari, onam, onamga xudo xolisi nasib qilsa, bundan zo'rini harakat qilib anaqa beraman. Ne bo'lsin? Buvim shu o'tib qoldi. Lekin bu anaqa begona hojatxonaga kirmasdilar-da. O'pka bor-ku. Tualetga kirmasa pochkaga yig'iladi, bilasizmi? O'sha pochka yorilib ketib qolib, o'tib qolganlar. Xudo rahmat qilsa, juda ham zo'r inson bo'lganlar. Manzura ismlari, Manzura boy rasmlar chiqardi edi. Ko'rsatdi. Ish qilib, juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Buvimni juda ham seriyoz nima yoshlikdan shu qurtlab olib kelardilar, vafshe. Joylar jannatdan shunday doim o'tgan. Tipa onam bilan o'g'illar bir xil edi, onam ham, buvim ham menga bitta odam edi. Chunki karatega ham buvim olib borona qilardilar, sho'xlarim ham buvim ko'tarardilar, o'tga borsam ham. Shu. Tushunadi. Jaltdagi bular ko'rsatdi bular. Mana buvimlar. Rasmlarmi? General bo'lgan bular? General bo'lganlar, endi eski rasmlarni qirqib, orqaga bulut qo'yib. A, o'zingiz qilgansizlar? Endi. Tushunadi. Juda ish qilib zavatoy odam bo'lganlar-da, buvimdagi odam yo'q, rostiga aytsam, men bunaqa odam ko'rmaganman.
Çünkü judayam qiyinchiliklarni bosib o'tish anaqa emas-da. To'g'ri, hamma gap. Mana misol uchun qarang, meni tarbiyam sizga yoqdimi? Yoqdi, to'g'rimi? Demak, menga onam tarbiya qilgan. Demak, buvim onam tarbiya qilgan. Onam meni tarbiya qilyapti. Demak, bularning hammasini tepasida buvim turibdi-da. Buvim turibdi. Buvim yaxshi inson bo'lganlarki, tilli inson bo'lganlarki shunaqa tarbiya berib, bizga shunaqa voyaga yetkazganlar. To'g'ri. Mana ko'z temasi shular orqasidan aniq yuramiz. Lekin gapimga javob bera olmadim. Do'kon ochib beramadigan edim, qila olmadim. Chunki militsiyalar shunda olardi, buvim bechira qari ketidan yugurib yurardi, militsiyalarni so'kardim. Endi so'kkanim bilan ham hech balo qila olmasdim mana. Qo'limdan hech balo kelmaydi, tanish bilish yo'q u payt. Hech qana kichkina bir ursa boshimga aylanadigan paytim edi. Lekin agar hozirgi paytda agar mana shunaqa qilganda, men yorib olardim odamni. Rost aytasam, o'zini o'zi buvimga qo'lini tekkizgandi. Mayli, kim bo'lishidan qat'iy nazar. Buvim mani onam edi pashti. Ikkita onam bor edi, buvim bilan onam. Ona uchun, bu uchun doim turish kerak. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Va vaqtida qadrlash kerak. Qadrlashimiz kerak. Tezroq harakat qilish kerak. Motivatsiya o'sha Elmurod aka aytgan narsa. Motivatsiyani odam uyda olish kerak. Uyda bitta oilada stolda o'tiribdimi, otaga, onaga qarash kerak. Qarayotganini, charchayotganini ko'rish kerak va o'shanga qarab harakat qilish kerak. Rostdan ham ertangi ota-onaning yoshi o'tgandan keyin bizga qilib berayotgan chet elga bilet, boshqa narsa nifiga umuman qizig'i yo'q. Chet elga borgandan keyin faqat gastinisada o'tirishadi-da, chiqishmaydi, gastinisada o'tirishadi. U bilet, millet, u narsalar qizimiz. Zo'r ovqatlar berasiz, oshqozonga unaqa tushmaydi, yeyishmaydi. Naqadar. Vaqtida harakat qilish kerak. Yo, bu yurakdan chiqayotgan dushevni gaplar. Yo, shu aqlli gapirdim menda. Ijodda qanaqa yangi deylar? Mashina o'tirdik. Ajda tushib qoyasiz, ha? Yo, ijodda menda. Ijodda shu xudo xolasa album qilib, ruscha shularni Moskvaga birinchida, 51-birinchida ketib. Xudo xolasa yaxshi. Moskvadan chiqib tanish bilish bo'lmasmi? Qizlar bilan tanishib-tanishib nima bo'ldi? Uchib qoldim. Uchib qolmadim? Qizlar bilan tanishib-tanishib kelmaysiz Moskvada? Yo'q. Yo'q, he Moskvadan qisqacha. Bo'ldi, millay mana eshitamsinda. Serioz. Gap turasmisa, ha. Qatta o'tdami? Farqi yo'q qolgan joyiga ko'ra. Millay. Ketdik, o'tdamiz pianinolarda bunda. Yaxshi chiqqan-da, chunki. Muammolari chiroyli ekan-a, manbani qara. Nima edi, qarang? O'sha olib ketaman, demak. Yo'q, olib ketmayman, kimniki bu? Qaysi? Chiroyli ekan bu, qarang. Niyabuchin ekan. Bu jiyanniki pa mana. Zo'r mashina ekan. To'g'ri bergan. Bizga ham shunaqa mashinalar nasib aylasin. Malayziyaga borganmisiz siz? Yo'q, kelmadim. Ha, kelmaysiz borganmi? Bu Malayziyada olingan, Parijga. Parijga borilmagan. Oy, so'yrayib chiqib ketdi. Siz mana aytdingiz, shuncha chiqib ketdi bu. Bu yerdacha nima bor? Hamma narsa yetib. Agar safarga ketib shop ketsam bo'lar ekan. Bu yerdacha tuz, po'st, shakar, pakar bormi? Hech bor, yo'q, u prosta resim. Bu kim sumkasi? Oy, bu sizga kelgan hozir. Bu. Bu, sizlarga kerak. Qani telefoningiz amaytsizmi? Telefonim bor edi. Hop. Ketib qolishdimi? Voy, muncha konditsioner o'chiring, muzlab qolaman, mana shamollab qolaman. Konditsionerlarni o'chiring. Juda ham baraq qilib qo'yibdi. Qah ketibsiz? Yo'q, bu yerda o'ynash. O'yindan qarab turgan. Shohruh. Shohruh. Shohruh ketib qoldi. Voy. Endi kim anaqa piano chalib turadi? Hozir tushib beradi. Ha, bo'ldi. Endi esa biz jonli ijro etamiz. Milaymayman. Milaymayman. Mana milaymay uchun ko'ni kelib keldim-mi? Shoh, sen bilak emas, menga qarab chal. Mana qo'l qo'ysam ekan. Kel qo'l qo'y. Nikol, nikol kovuştu. Nikol, nikol patronlar mı artık? Kim yoktuysan hamadan kemçin.
soxta dostu, soxta ulfat oshnalarim, soxta soxta o'tdi davru davronlarim, soxta vijdon siz dostu qadrdonlarim, jon chekarlar ehradir donor toqlarim, soxta dostu, soxta ulfat oshnalarim, soxta soxta o'tdi davru davronlarim, soxta vijdon siz dostu qadrdonlarim, jon chekarlar bu. Soxta do'stlar siz ko'p bo'lganmi deymanda? Endi hammada bo'ladigan narsa. O'zingiz ham aytdingiz-ku boy. Ha, bo'lgan deb. Bu hammada bo'ladigan narsa. To'g'ri, to'g'ri. Lekin shunaqa narsalar bo'lmasa bo'lmaydi. Ha, anaqasi chiqib ketdi, parlandi. Odak sirorma. Tuftada. Kim tufta? Bu. Ha, otvaring. Allergiya qo'zg'atadi hozir bo'lmasa. Sizni ijodingizga omad, ulkan muvaffaqiyat. Bu ishlaringiz ham juda ham hit darajada bo'lib ketsin, ilohim. Milliard, milliard, milliard omad olib kelsin sizga. Trilliard pulob kelsin. Hamda chitvirard baxt olib kelsin. Xullas, hamma ham yaxshi tilaklarim sizga. Yuksaling, juda ham baxtli inson bo'ling, hamda onangizni yuzlarini yorug' qilib, ana xullas zvezda bo'lib ketingda. Iloyim, yoningizga kelib Shakira, Beyoncé iltimosam bilan duet etaylik deysan. Rahmat. Qarib qolmaslardan oldin shu ishlarni tez qilishingiz kerak. Kelishingizda azamimiz bo'ldi, ketishingizda xursand qilib yaxshiroq qolman, men yaxshiroq ham chiqaman. Sizga rahmat, ko'rsatuvlarga omad. Hamisha shunaqa chiroyli qiz bo'lib, kaltayib kela kiymaydigan, yaxshi Laziza bo'lib yurish tilab qolamiz. Komandamiz bilan birgalikda. Komandamizni qo'shib yubordi. Rahmat kattakon. Yaxshi esan. Biz esa uyga ketdik. Sumkalarimni olib, men qo'yib qo'ydim sumkamni. Tepi qo'yib qo'yibsiz sumkamni. Yo'q, men qo'yganim yo'q. Siz qo'ygansiz, siz. Yo, prosta o'yin polda turmasin degan narsa. Ha, balki, balki. Unda mayli. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Paka paka. Oye, mehmoningiz ketdi. Ure. Ha, videomizga o'xshab. Oye. Ketdik. Ketdik. Ketdik bo'ldi. Intervyu qildik o'sha. Gaplashib o'tiramiz. Og'an qilib berdilar o'g'lingiz. Degan qilgan xatlarni bo'ldik. To'g'rimi? Kiringlar, kiring. Yo'mali, yana kelamiz hozir xat pishirganlarda. Yaxshi qadinglar. Rahmat katta. Bo'ldi. Endi darhol qo'ying. Darhol qo'ying.